Ertalab uyg'ondingiz. Ha? Uyda bilasizki, ayiz bor, dadangiz bor. Men savol sizlarga. Eshik taqillatdingizda hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Ichida ochdi. Hech kim yo'q. Ichida ochdi. Uyga kirdingiz. Chaqiryapsiz ularni. Aya. Nada qadasizlar? Hech kim chiqmayapti. Qaydasizlar? Og'zinglarni eshitmayapman, dadajon. Ayajon, qayerdasiz? Oshxonaga kirasiz. Mehmonxonaga kirasiz. Har joydan istayapti, ular topolmaydi. Onangizni qo'llarini ushlab, ozgina qarab o'tiring. Mana shunday kaftidan ushlab olingda qarab o'tiring. Qarab o'tirsangiz, bir joylari timdalangan, bir joylari ozgina kesilgan, yana bir joyda ozgina yarasi bor. Bu yana qaydan keldi? Endi siz tasavvur qiling, shu qo'lda ozgina yarani ozgina bo'lsa ham sovita olasizmi, malham bo'la olasizmi? Bu malham. Onangizni tanasidagi, qo'lidagi biror bir kesilgan joyda malhami dori bilan bo'lmaydi. Shuni esdan chiqarmang. Shu narsaga malham bo'lishni istasangiz, onangizni o'sha kesilgan joydan o'pasizda, peshinangizga surkab, mahkam qo'lini ushlab, men sizni yaxshi ko'raman deysiz man bo'ladi. Dadalaringizni hech bir ko'rganmisiz? Oyog'i qanaqa bo'lib qoladi, nima qada bo'lib qoladi, ko'rganmisizlar? Hali qattiq bo'lib qoladi, chimchalog'ida, tomonida bo'lib qoladi, orqasida. Bilasizlarmi? Ko'rganmisizlar? Aqlli bola, aqlli farzand tezda suvlarni tayyorlaydi, issiq suvlarni tayyorlab, qo'llariga suvlarni qo'yib, o'g'il bola bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham suvlarni tayyorlab, hali dadasini nima qilardi? Keling dada, qo'llaringizni yuving. Ey bolajonlar, savol. Qachon oxirgi marta dadangiz oyog'ini qo'ydingiz? Sizni chaqaloqli paytingizda axlatingizni tozalab, oq yuvib, oq taragan onangizni, otangizni oyog'idan nahot uyalsiz. Nahot jirkansiz. Agar uyalmayotgan bo'lsangiz, nima uchun bir marta bo'lsa ham shu narsani amalga oshirib ko'rishga harakatda bo'ling. Gap nimaga qilmadim emas. Gap endi qilaman degan bilan yakunlanadi. Ishoning, agar qish kunida ayaz sovuqda kelayotgan bo'lsa, oldiga borib, ayajon sizni oldida turay desiz, onangizchi borib uyga kirib ketib qoladi. Shamollaysiz. Shunda ham siz o'ylaysiz. Qarang, qanday insonlar, qanday ota-onalarimiz bor. Biz qadriga yetmayapmiz xolos.